Hop. Domla hozir dadalari bilan ko'p suhbatda bo'laman domla. Hozir qaysir joyga borib kelishgan. Hozir ko'pchilikka sir bo'lib turibdi. Endi o'zlaricha ish qilishyapti. Har borganda qo'yib yuborishar ekan. Uyiga qon chiqarish kerak ekan deydi. Shu masalalar bo'yicha qarshi bo'lmasangiz hozir o'sha gaplashgan suhbatimizni yozib shu gaplarni dadalariga yetkazib, masalan qo'y so'yish, boshqa narsa qilish, shu narsalarda slishkim ko'p unaqa narsa bo'lyapti. Misol uchun haftasiga bitta ikkita qo'y ham so'yib yuboryapti. Kim nima desa shuni qilib yotibdida. Mana shuni yetkazing, ular aldashyapti, aldab qo'ylarini olishadi, hech qanaqangi foydasi yo'q. O'sha folbinga borgan bilan bir xil. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan hadis bor, musulmon odam e'tiqodi muhim, e'tiqodini asrash kerak. Kim kohinga, arrofga, folbinga borsa va uning gapini tasdiqlasa, Muhammadga nozil bo'lgan narsaga kofir bo'pti deganlar. E'tiqodiga zarar keltiradi bu. Nonko'rlik bu, e'tiqodga qarshi noto'g'ri ish bu. U farazan tuzalgan taqdirda ham mana shu harom yo'l bilan yurganligi uchun javobgar bo'ladi qiyomat kunida. Zotan o'zi tuzalishi kerak bo'lgan joy sifatida tuzalgan bo'ladi. Bu unga istidroj bo'lib qoladi. Istidroj degani ashi folbindan ko'rib yuraveradi odamlar. E'tiqodiga zarar qiladi. Hozir tabib haqida ham ko'p gapirishyapti, men aldan ham aytgan edim. Do'ppi kiyib olgan bitta sharlatan chiqqan. Xotinlarni quchoqlab, u yoq bu yog'ini ushlab ko'rsatib, mana bo'ldimi? Ana tuzaldi, qilib yuribdi. Odamlarda tibbiy madaniyat rivojlanmagani uchun shunga borib navbat turishibdi. Yaxshi bo'lib qoldim deb. Istidroj bu hammasi. Farazan yaxshi bo'lib qolgan taqdirda ham Alloh taolo uni yanada o'sha baloga mubtalo qilyapti. E'tiqodini ya'ni sotgani uchun uni oqibatda jazoga uchrayapti. Sotilgan e'tiqod bu. Ya'ni ozgina dunyo matosi uchun e'tiqodini sotib olyapti. Shuning uchun unaqa narsalarga ya'ni bormaslik kerak. Musulmon odam e'tiqodini mustahkam qilsin. E'tiqodi mustahkam odamdan jinmas shayton qochadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom bilan bir ko'chadan ketayotgandilar. Bolalar qochib ketdi. Ana Umar kelyapti, ana Umar kelyapti deb. Shunda Hazrat Umar: "Ey badbaxtlar, nima deyapsizlar? Muhammad alayhissalom turganda meni gapirasanlarmi? Mendan qochasanlarmi?" dedi. Deganda Payg'ambar alayhissalom: "Ey Umar," dedilar. "Sen yurgan ko'chadan shayton qochib ketadi," dedilar. Nimaga? Umarni e'tiqodiga. E'tiqodingiz butun bo'lsa shayton sizdan qochadi. Olim uxlab yotgan xonadonga shayton kirmaydi. Shunaqa rivoyatlar bor. Bir obid ibodat qilyapti ekan, shayton kirib, haligi obidni vasvas qilaman, namozidan to'saman, vasvas qilaman desa, olim uxlab yotgan ekan. Kirmabdi. Yonidagi shayton undan so'rabdiki, "Nima kirmayapsan?" desa, u olim uxlab yotibdi, ha, uyg'onib qolsa mazamizni qochirib qo'yadi, shuning uchun kirmadim dermish. Olim e'tiqodi butun odamdan shayton qochadi. Jinlar bilan ko'p aralashib yurgan odamning e'tiqodida bo'shliq bor. E'tiqodi sus odam uni. Jin kirdi degan masalalarni hammasini ko'ring, ehtimoliy hadislar. Masalaning mohiyatiga yetib bora olmagan, faqat o'zi jinkash bo'lganligi uchun shu haqidagi hadislarni o'ziga burib olgan. Ahmadiylar Mahdi haqidagi hadisni ana u hojatini ustida o'lib qolgan g'ulomga burib olganga o'xshagan. Bular ham shu hadisni o'ziga burib olgan. Hizbiylar hadislarni hizbi partiyasiga burib olganga o'xshagan. Abraham Moshe o'zining haromiligiga hadislarni burib olganga o'xshagan. Jinkashlar ham shunga burib olgan. Bular birodarlar, dindan foydalanayotgan din furushlar. Odamlarni ya'ni ehtiyojidan foydalanayotgan odamlar. Birortasini dalilda kuchi yo'q. Birortasining dalil masalasida aqli yetmaydi. Lekin o'ziga kerak bo'lganligi uchun hadisni burib olyapti. Jin kirishi haqidagi
İbni Mucede kegen hadisini manosiga qarasangiz odam ham odamga kirib olish haqida ma'noda gaplar bor. Qalbiga qo'l sop ko'rguncha deydi. Qalbiga qo'l sop ko'r. Qalbiga qana qo'l soladi, qo'lni qana qilib soladi qalbiga. Uni aqlini o'g'irlabdi deydi. Yo'ldan ozdirdi deydi. O'zi yo'ldan ozgan bo'ladi. Qanaqa yo'ldan ozdiradi boshqa odam? Bir odamni ichiga kirib ketdi deydi. Bu falonchi deydi. Juda ham gap ustada, gaplashganda shu ichinga kirib ketadi deydi. Shu rostdan ham kirib ketadimi ichinga shu? Yo'q, kirmaydi u. Bu narsalar barchasi ehtimoliy bo'lgan gaplar. Buni o'sha ikkita jinkash mana shu kirishlikka dalil deb aylantirib yurishligiga ishonmang. U qo'yingiz siz olib keladigan qo'yga ish qovozi u. Siz olib borayotgan pulga ish qovozi u. Pulingizni oladi, siz tuzalasizmi, yo'qmi? Tuzalmasangiz ixlosing yo'q deb qo'yaveradi, bo'ldi, qutuladi shu bilan. Aldangan siz bo'lasiz, bechora meni birodarim siz bo'lasiz, aldangan. Bu xavorijlarga ham aldanib, xavorijlar ham yoshlarni ichiga kirib olib ketdi. Jin haqida Alloh taolo Qur'onda minal jinnati van nas degan. Jin jinlar ham bor, insondan bo'lgan jinlar ham bor. Ular ham vasvas qiladi. Yuvasvisu fi sudurin nas. Odamlarning qalblariga vasvas qilishadi. Minal jinnati van nas. Ular jinlardan, insonlardan. Inson ham kiradimi odamning ichiga demak? Yo'q, o'sha vasvas qiladi. Vasvas qiladi. Havorijlar vasvas qilmadimi? Mana bu hezalak Abraham Moshe vasvas qilmadimi atrofidagilarni? Yuzini bijir-bijir qilib olib. Din diyonat. Beshta odamni yoqib olgan bolani yoqib yuborgan. Beshta odamni o'limiga sabab bo'lgan bolani duo qilganini qo'yib qo'yib, o'shani anaqa ko'taryapti. Qotilni tarafini olyapti. Mana shular ham odamlarning ichiga kiradi shunaqa qilib. Tagiga og'ir muzikani qo'yib qo'yadi, odamlarni aldashadi. Aldanmanglar, o birodarlar. Bu aytayotgan gapimiz bebaho gaplar. Pul so'ramayapmiz biz, so'ramaymiz ham. Biz aytgan gaplar ilmga, Qur'onga, sunnatga, mujtahid ulamolarning usuliga suyangan gaplar. Amal qilsangiz, dunyo saodati, oxirat saodati kafolatlangan ulamolarning gapi bu. Amal qilmasangiz, e'tiborga olmasangiz, ko'p pul to'laysiz hali. Bizni tekinga aytayotgan maslahatimizni olmagan odam mashenniklarning pulga sotayotgan yolg'oniga aldanib hali ko'p pul to'lashadi. Ko'p badal o'tashadi. Pulni o'zi bilan qutulsa ham mayli, o'sha bemor hali ko'rasiz. Bitta dardni ustiga 10 ta dardni ilashtirib oladi. Nimaga? Ilmsiz bu narsalarga murojaat qilganligi uchun.